If I could be honest, here in this moment, I've been so nervous to stand here with you. They're all here for us, and I feel their aura. But just for a moment, I'll pretend it's just you. Yes, they can hear us, but they don't understand. I have said all of my vows behind the curtain. I know they see us, but they don't stand a chance. I have kissed those lips 1,000 times before this. Tomorrow I'll open my eyes and I will whisper to my wife, I belong to you. And I will wait to hear you say, as a tear rolls down your face, I belong to you. If I could be honest, here at the altar, I refuse to grow older unless it's with you. I fell in love and made you a promise, though I'd never noticed how much it meant to you. Yes, they can hear us, but they misunderstand. There is more behind these words that we have spoken. I know they see us, but only at a glance. Only you know the man that I am beyond the surface. Tomorrow I'll open my eyes and I will whisper to my wife, I belong to you. And I will wait to hear you say, as a tear rolls down your face, I belong to you. I belong with you. When they let us choose, I will say I do. I belong with you. When they let us choose, I will say I do. Oh. Tomorrow I'll open my eyes and I will whisper to my wife, I شو اعمل اللي شو قلبي معلق فيها، من قدر الحاجة الحكيو صاير بحلم فيها. شو اعمل اللي شو قلبي معلق فيها، من قدر الحكي الحكيو صاير بحلم فيها. جنن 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 الله يكرمني فيها، جنن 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 الله يكرمني فيها. Baxtlı ol, taxtlı ol. Gitti gitti var. Var. İlahi men koşanımdan koşa karısın, baxtlı, tatlı olsun. Toylar hem saman soğumak nasip etsin. İndiki yıl şu günlere nasip olsa oğul da kız elime versin. Bahtlı olsunlar. İki yaş bir kakılgan Ha muhabbete çakılgan İki yaş bir kakılgan Muhabbete çakılgan İki yaş bir kakılgan Ey muhabbete çakılgan Husen Canım kudam. Canım kudam. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş geldin. Toylar mübarek olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar Haklı ol, haklı ol. Hem mezarım seninki. Geceli canım ol, hem mezar seninki canım oğlum. Amin. Bahtlı tahtlı olsunlar, oğul kızları köp olsun. Huday canım yaman gününü görmeyen şularım. Oldu. She grew up with love everyone would expect. Had an army behind her, got it from the opposite sex. Friends told her she was beautiful, so she gathered up her confidence, decided to go out on her own. She met you at the peak of her confidence, but all you cared about was would she submit, drop everything and give her all to you. Well, what about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. Told you not to worry, but maybe that's a lie. Honey, what's up? Won't you stay inside? Remember not to love the stars and never got you love like God. Where'd you go? No, but it's cold and I don't wanna be lonely, so show me the way home. I can't lose another heart. The world's a little blurry. Maybe it's my eyes. My brain, if you gonna say. So to go, and you know but it's cold, and I don't wanna be lonely. So tell me to come home, even if it just. Azizlarimiz, hurmatli mehmonlarimiz, davlat tomosha qadam qo'yib kelganlar. Kerak agar usuli bo'lsa, o'rnlarimizdan turib, chiraglarni qarsaklarimizni chalib, karmaylarning surnalarining ostida kirin kuyovni davraga kutamiz. Keling azizlarimiz, Sultonbekka iltimos qilsak, sevgan muhabbatining 100 Pardasini ko'tarib qo'ysa, siz ham arzimas qarsaklar bilan yordam bersangiz. Bir iltimosimiz bor, to'yimizning birinchi kompozitsiyasi. Первая композиция этого вечера, Султан Эльмира, специально для вас, звучит. Молодые, для вас в этом зале звучит вальс, белый танец. Ben kız canım. Zo'r etib chapaklar chalib, kerak kuyovni to'y sahnaga uzatamiz. Ay, молодцы. Avvalambor assalomu alaykum to'y kechamizga qatnashuvchilari, kattalar, kichiklar, lafzida olgan hurmatli otaxonlarimiz, haqsut berib bo'ysundirgan farishtadek onajonlarimiz, opa beka singillarimiz, aramizda sargina sayib turib musofirlarimiz bor, düğünümüze xush keldiniz diyoruz. Hurmatli mehmonlar, aziz do'stlar, yig'ilishgan kechamizning asasi sababchisi kuyov bolamiz Sultonbekning buni umrlik saylagan malikasi Elmiraxonning to'y kechasiga xush keldingizlar, safo keldingiz aziz yurtdoshlarimiz. Turkmaniston elimizning og'zibir oilalari Ahmedovlarning oshxonasida, Oltobayevlarning oilasida bugun to'y, bugun oqshom azizlar. Turkiya davlatining Istanbul shahrining eng bir go'zal düğün salonlarining biri Albatros düğün salonida ikkala yosh to'y kechasini bellab turibdilar. Ikkala yoshni pakiza yurakimizdan tabriklaymiz. Davlat tomoshamizni davom etishmazdan avval bugun ukalarimiz Sultonbek sizni, Elmiraxon sizlarning xizmatingizda Ozarbayjonli do'stimiz promoter video foto studiya Samir Aliyev bugun sizlarga xizmat qiladilar. Karnaychi yigitlarimiz bugun sizlarga xizmat qiladi. Merdanjon Bazarov xalqimiz sevimli xonandasi, yulduz san'atkor. Qalaversa bugun davramizda san'atkorlarimiz ancha. Aynuraxon Hamrayeva, qalaversalar O'lmurayeva bugun sizlarga bir chiroyli kompozitsiyalar bilan xizmat qiladi aziz do'stlar. Davra tomoshamizni ochiq deb e'lon etishimiz kerak. Dasturxon oldidan qo'zganga uzrni so'rab, eng hurmatli dono yoshlilarimizning biri Qoryog'di amakimiz bugun to'yimizning aziz mehmon ekanlar. Agar usuli bo'lsa, hozirgimiz bilmasdan birgina zo'r etib chapaklari cholib Qoryog'di og'a sizni davraga kutamiz kelsangiz. Assalomu alaykum. Siz bilan davlatda diydor ko'rishganimga xursandman. Tutilib o'tirgan to'ylar sizga, boshqalaringizga, atrofingizga yashovchilarga muborak bo'lsin. To'yni ochmak Qoryog'di amaki sizning poyingizga tushdi. Ahmet dostlarının şartlı ailesinin inşallah gururlarını görüyorum. Emre bilen Sultan'ın toyları açık olsun, buradan ediyoruz. Yaşlı baktı olun, yaşlı. Amaki bu mazali gaplarga qarsak chalmadilar, kusura bakmaysiz. Muzgacha beramiz. Ey rahmat. Ikkala yoshga o'tirishga ruxsat qilamiz. Umid umring yuzuna qarashar, ikki yoshlar jubut turmush yarashar. O'tirmak ruxsat atilar sizga. Sozli suhbat eshiting, faqat sizga kelishar. Sultonjon, o'tiring ukajonim, sizga yoring bilan sizga ruxsat. Hurmatli mehmonlar, davra dasturxonlari yozilgan, mehmon tayinlangan, hurmat bildirib birovga o'ynab ko'ramiz. Qalaversa shu kun davramizda asosiy sababchilarimiz G'aramijon opamga, akam Ahmedjonni kelinlari muborak bo'lsin. Davramizda Gulkamarjon opamizni, Ilhomjon akama kuyovlari muborak bo'lsin. Yevropa davlatlarining biri Turkiyada to'y tutib turgan ikki xudoga to'ylar muborak bo'lsin deb bugun to'y dasturimizni davom etamiz. To'yimizning avval qo'shiqlari sevgi, hijron, liriki va duet kompozitsiyalari bilan mustaqil O'zbekistonga, alijonob Turkmanistoniga qo'shig'i bilan cho'g' tushirgan bilbil ovozli, shakar so'zli yulduz san'atkorlarimizning biri Merdanjon Bazarov qo'shiqlari bilan davom qiladi, marhamat. Sen Moxtabek poyi oqshomimizning shohzodasi kuyov bola Sultonbekni poyiga tushib turibdi. Sultonbek, o kuyov bola, bittagina o'rningdan turib qo'ysang, ha? Ukam indidan boshlab ertangdan turasan, ertangdan. Yeganlaring qo'y bo'lsin, ko'ranlaring to'y bo'lsin, dushmanlaring bor bo'lsa, guri bilming kul bo'lsin. Minganing Mercedes, so'nggi modelli Tesla bo'lsin. Qolaversa, Elmira ukam bilan istaganingizcha o'g'lingiz, qizingiz bo'lsin. Fermada mollaringiz bo'lsin, uyda bolalaringiz bo'lsin. Uka, zo'r maqtadimmi? To'ydan so'ng jo'shasan uka. Sen kelin bilan o'tiraver, turaver, to'ydagilar chapak chiqolmaydi. Bular azartda, bular azartda. Salomat bo'linglar, bu Turkiyaning turkmanlar gapsizlar. Bu chiroyli ashulalar aytib turibmiz. Kelinni, kuyovni sizlarni hammangizni bu davraga chaqirib, bir maza aytib o'ynatib qo'yaman degan umiddaman. Hammangizni toz davramizga taklif qilamiz, azizlarimiz. Rahmat, rahmat, salomat bo'ling. Shu massadagilarga rahmat. Salomat bo'ling, ellaringizga sog'lik. Yaxshi o'tiring, charchab qolasiz. Yuragida o'tibanlarni hijronlar bilan davra tomoshaga taklif etamiz. Stollarni qator-qator qo'ydiram, shu to'ylarda irimonlar so'ydiram. Mehmonona aran suvlar qo'ydiram. Arabijan opa, to'ylar muborak bo'lsin. Alloh barakat bersin moli mulkina, shayton dosh atmasin inson boshina. Asal asal so'zi kelsin doshina. Gulqamar opa, to'ylar muborak bo'lsin. To'ya boringlar, yoshulular bosh olar. To'ya boringlar, arak şampana olar. Yer ichinglar qarindoshlar. Ko'nglingiz ham yaxshi olar. Rustam tamadaning oldindan to'ylaringizni qutlayan. Go'r o'g'li tek har ishini bitiran, to'ya bugun ustoz san'atkorlarni getiran. San'atkorlar qo'shig'ini Turkiyadagi musofirlarimizga yetiran xudojonlar, to'ylaringiz muborak bo'lsin. O'ylanib o'tirmanglar. Shu kun shu Aramijon opam deb, Ahmed akam deb, Gulqamar opam, Ilhom akam deb kelganlar ham uylantirmagan uylantirsin, qizini chiqarmagan chiqarsin. Bir farzandga Alloh farzand bersin. Uylaringizda to'y bo'lib, atrofingizda bayram bo'lsin. Yana bir bora hammangizga to'ylar muborak bo'lsin. Shu muborakbodimizni davom qilish uchun muborakbodga O'g'ilnur O'rinova davramizda Aylaraxon Hamrayeva baravar duet qilib hammani qo'shiqlarga taklif qiladi. Поехали! Hammani to'ylar muborak.